Assalomu alaykum. Efirda yangi davr informatsion dasturi. Assalomu alaykum. Tanishing bugun dasturimizda. O'qituvchilarning o'quvchilarni turli sabablar bilan suratga olib, ularni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatishiga qanday izoh berish mumkin? Endilikda Toshkent teleminorasiga hujjatsiz kirish mumkin bo'ladi. Agrar yo'nalishida ta'lim olayotgan yoshlarimiz Germaniyada amaliyot o'tayapti. Shu va boshqa xabarlar tafsiloti bugun dasturimiz davomida. Oliy Majlis Senati Agrar suv xo'jaligi masalalari va ekologiya qo'mitasining navbatdagi yig'ilishi o'tkazildi. Unda qishloq xo'jaligi vazirining sohani rivojlantirish borasida olib borilayotgan ishlar holati haqidagi hisoboti eshitildi. Tafsilotlar Gulnora Qoraboyeva reportajida. Qishloq xo'jaligi mamlakatimiz iqtisodiyotining yetakchi tarmoqlaridan biri hisoblanadi. Uning yalpi ichki mahsulotdagi ulushi qariyb 16.3% ni tashkil etadi. Yig'ilishda qayd etilganidek, Qishloq xo'jaligi vazirligi tomonidan agrar sohani rivojlantirish borasida amalga oshirilayotgan ishlar holati Senatning agrar suv xo'jaligi masalalari va ekologiya qo'mitasining doimiy e'tiborida. Senatorlar tomonidan olib borilgan o'rganishlar natijasida vazirlik shu kungacha bir qator samarali ishlarni amalga oshirgani aniqlangan. 2019-yilda 28400 gektar maydon bog'larni barpo etish intensiv usulda barpo etish rejalashtirilgan edi. Bugun kungacha demak biz buni 15000 gektarini barpo etdik. Qolgan 13000 gektari mana shu kuz oylarida barpo etish ishlari olib borilyapti. Meva sabzavotni qayta ishlash va qo'shilgan qiyma zanjirini yaratish maqsadida 13 ta tumanda mahsulotlarni qayta ishlash bo'yicha 71 milliard 680 million so'mlik loyihalarni amalga oshirish bo'yicha tarmoq jadvali ishlab chiqildi. Tarmoq jadvallariga ko'ra 2019-yilda 11 ta, 2020-yilda 2 ta loyiha amalga oshirilishi belgilangan. Bugungi kunda 6 ta loyiha yakunlandi va 5 ta loyiha yil yakunigacha yakunlanishi belgilanmoqda. Ammo o'rganishlar davomida bir qator kamchiliklar ham borligi aniqlandi. Xususan vazirlik tomonidan joriy yilning yanvar-sentyabr oylarida bajarilishi belgilangan 18 ta topshiriqning 5 tasi amalga oshirilmagan. Eksport talabidan kelib chiqib, sabzavot va poliz ekinlari, kartoshka maydonlarini joylashtirish va ekish vazifasi belgilangan muddatda to'liq bajarilmagan. Senatorlar ushbu kamchiliklarga oydinlik kiritish maqsadida qator savollar bilan murojaat qilishdi. Masalan, mana shu o'rlangan yer ham bor, eroziyaga moyil yer ham bor. Manda emas. Faqat fermerlarda bizni qiynayotgan narsa shu narsa, buni natijasi qanaqa barbarlik etdi, qancha bo'ldi, qaysi yerlar chiqarilishi kerak, qaysi yerga ekin ekish kerak, bu haqda hech qanaqa ma'lumotga ega bo'lolmay qolamiz biz. Bular tekshirib ketadi, lekin biz bu haqda hech qanaqa ma'lumotga ega shunga bir oydinlik kiritib bersa. Rahmat. Shunday topshiriq bor, har bir fermer xo'jaligini konturlar kesimida barbarlikni aniqlash va uni o'sha bo'yicha uni soliq stavkasi ham o'zgaradi. Va mana shu yerda ham, demak, 5 yilda bir marta qilgan taqdirda ham ular 20% maydonni qilish kerak bo'ladi, lekin shu to'liq nima qilmayapti. Biroq yer geodes kadastr davlat qo'mitasi tomonidan mana ishlab chiqqan loyiha qaror chiqdi bugungi kunda va shu qaror bo'yicha bu ishlar tizimli tashkil etilishi belgilanyapti. Yig'ilish davomida sohadagi kamchiliklarni bartaraf etish, bu borada qat'iy parlament nazoratini ta'minlash maqsadida qo'mita a'zolari tomonidan bir qator taklif va tavsiyalar bildirildi. Gulnora Qoraboyeva, Nodir Xolmatov, yoshlar. Navbatdagi lavhamiz Toshkent teleminorasiga doir. Dildora, yaxshi bilamiz, ushbu obyekt noyob arxitekturaviy ko'rinishga ega bo'lib, shu bois ko'pchilik uni tomosha qilishga, minoraning tepasiga chiqib, shahar go'zalligini ko'rishga qiziqadi. Endilikda ushbu teleminoraga hujjat bilan kirish tartibi bekor qilindi. Bundan maqsad esa respublikamizda turizm sohasini yanada rivojlantirishdan iboratdir. Navbatdagi lavhamizda bu haqda batafsil ma'lumotga ega bo'lasiz. Shun aytish joizki, Toshkent teleminorasi 1978-1985 yillarda bunyod etilgan. Uning uzunligi 375 metrni tashkil qiladi. Balandligi bo'yicha u dunyoning 200 dan ortiq teleminoralari orasida 11-chi o'rinni egallaydi. Shu boisdan ham bu minoraga chiqib, atrof go'zalligidan bahramand bo'lishni ko'pchilik xohlaydi.
Телекорсатувлар ko'lamining kengayishi munosabati bilan kuchli radio-televizion uzatish stansiyasi qurilishiga ehtiyoj paydo bo'lganligi sababli Bossu kanalining o'ng sohilida ushbu inshoot qad rostlagan. Minora 3 ta konusimon tirgakka o'rnatilgan, undan Butunjahon buyuk minoralar federatsiyasiga bag'ishlangan muzey, restoran hamda kuzatuv maydonchalari o'rin olgan. Qayd etilishicha Toshkent teleminorasi strategik ahamiyatga ega obyekt hisoblanadi. Shu boisdan ham bugungi kunga qadar teleminoraga keluvchilardan shaxsni tasdiqlovchi hujjat talab qilinar edi. Lekin mamlakatimizda turizmni jadal rivojlantirish maqsadida joriy yilning 16-noyabridan, ya'ni bugundan boshlab bu yerga pasportsiz kirish tizimi joriy etildi. Bundan tashqari turistlarni jalb qilish uchun inshootda bir qator ishlar amalga oshirilgan. Jumladan Toshkent teleminorasiga zamonaviy tungi illuminatsion yoritish chiroqlari o'rnatildi. Bu esa poytaxtimizning tungi ko'rinishiga yanada ko'rk qo'shdi. Shuningdek, Toshkent teleminorasi ilgari mobil qurilmalar bilan kirish ruxsat etilmagan. Ushbu tartib bekor qilinib, hozirgi kunda tashrif buyuruvchilar o'zlari bilan bemalol mobil qurilmalarni olib kirishlari mumkin. Mutaxassislarning ta'kidlashicha, Toshkent teleminorasiga shaxsni tasdiqlovchi hujjat bilan kirish tartibining bekor qilinishi natijasida mahalliy va xorijiy turistlar sonining sezilarli darajada ortishiga erishish mumkin. Ilgari Toshkent teleminorasiga tashrif buyuruvchilar shaxsni tasdiqlovchi hujjat taqdim qilinganda ularga tegishli ma'lumotlar yo'llanmaga to'ldirilib, oshiqcha vaqt sarflanishiga olib kelardi. Endilikda mahalliy yoki xorijiy sayyohlar kelib, faqat kirish chiptasini xarid qilgan holda bemalol teleminoraga ekskursiya uyushtirishlari, shahrimizni, poytaxtimizni yuqoridan tomosha qilishlari va hordiq chiqarishlari mumkin. Biz Buxoro shahridan teleminorani ko'rishga keldik. Anchadan orzu qilib yurgandim o'z ko'rishga. Sharoitlar juda yaxshi ekan. Minoraga pasportsiz kirish tizimi joriy qilingan ekan. Biz muammosiz pasportimizni tekshirmasdan kirdik. Oilaviy kelajakda yana tez-tez kelib turishga niyat qilib qo'ydim. Teleminoraga kirgan inson yana bu yerga qayta kelishni xohlaydi. Chunki inshootning o'ziga xos jozibasi, mahobati, turistik xizmatlarning mavjudligi kishini maftun qiladi. Minoraga kirib chiqish tizimining soddalashtirilishi esa turizm sohasini rivojlantirishda muhim ahamiyat kasb etadi. Shahribonu Hojiyev va Ismoil Rahmatov, yoshlar. Toshkent shahri Yashnobod tumanida joylashgan maktablarning birida o'qituvchilarning o'quvchilarni turli sabablar bilan suratga olib, ana shu suratlarni ijtimoiy tarmoqlarda tarqatgani ko'plab muhokamalarga sabab bo'lyapti. Ota-ona uchun oliy ne'mat farzandining arzimagan bahona bilan uning o'zi kabi murg'ak qalbida dog' bo'lib qoladigan bunday holat aholining e'tirozlarini keltirib chiqardi. Muharririyatimizga kelib tushgan murojaatni o'rganish maqsadida ijodiy jamoamiz surishtiruv olib bordi. Oila jamiyatning kichik bir bo'g'inidir. Farzand esa oilaning chirog'i. Agar farzand oqil, dono, odobli bo'lib tarbiya topsa, bu nafaqat ota-onaga, balki jamiyatga ham foyda. Biroq mana shu murg'ak xalqni kamsitish, uni suratga olib Telegram guruhlarga joylash esa achinarli hol. Yashnobod tumanida joylashgan 23-sonli maktabda sodir bo'layotgan holat qanchalik to'g'ri ekanini bilish maqsadida o'quvchilarni suhbatga tortdik. Bola birinchi chorakdan beri umuman she'riyotlamagandi. Hamma narsasi ko'ri bo'lgan. Ashunda kelganingga urishgan ustozimiz. Madamatda turgandik, ikkita bola keyin o'shani rasmga tushirib jo'natdi. Ha. Yo'q. Ko'rib turganingizdek, ular o'z fikri bilan buni tasdiqlayapti. Surishtiruvlar natijasida ushbu holat birgina 2-sinfda emas, balki 4-sinf o'quvchilari o'rtasida ham kuzatilgan. Xo'sh, o'qituvchilar nima sababdan bu ishni qilgan? To'g'ri, endi pedagog ham nima deydi? Shu bola o'zgarsin, harakat qilsin, o'qisin. Maqsad shuda. Hozir boshqa narsa unaqa nafsiyonatiga tiyish, unaqa narsa xayol, unaqa narsa bizda bo'lmaydi pedagoglarda. Endi ota-onaga qattiq nima bo'pti? Maqsad bolani o'zgartirishdi. Bola o'zgarib, ozgina o'zgarib o'qisin. O'sha bolani mayli, o'sha bola rus klassda o'qiydi, rus sinfda o'qiydi. Xo'p, o'shani savol-javob o'sha turgan 6 ta bolani ham mana komissiya yig'ib savol javob o'sha rus sinfda o'qishga darajada loyiq emas bu bolalar. Ular bilan ishlash kerak. Men ishlayman, ertadan ular ishlash kerak. Bolani o'zgartirishimiz kerakda. Bola o'zgarib, ertaga 4-sinfga yaxshi bo'lib chiqish kerak. Maqsad shu, boshlanishda maqsad shu. Yana bir o'qituvchi bunga nima dedi? U qanday bahonalarni ro'kach qilar ekan? Masalan, urmadim, so'kmadim, yaxshi ham gapirib ko'rdim. Endi ota-onalar ishlasin sizlar bilan. Qani men ishlashni bilmayapman dedim. Menga masala kerak emas. Men shu kundalik kom bo'yicha kirdim, boshqa nimam yo'q edi, to'g'risi. Men boshda majlisda ham aytganman, men guruhlar umuman kerak emas deganman. Opa, siz nima bo'lsa tashlab o'ring deyishgan. Yo'q, men ochmayman, qo'rqaman deb aytgan edim.
Mana qo'rqqan narsam bo'ldi de. Nafsoniyatiga tegib ketsa, ota-ona mana bugun mas'uliyati bor onalar ertalabdan keldi. Kechayoq kelib kirgizib ketishdi. Men yo'q deb eshikdan qaytarib yorganim yo'q, nima qilsang qil deganim yo'q-ku. Men ota-onalar bilan birinchi ishlashim kerak, natija bo'lmagandan keyin rahbariyatga chiqishim kerak de. Opa bo'lmayapti, nima qilsiz qilib bering deyishim kerak. Ikki murabbiy ham yaxshi niyatda qilganini ta'kidlamoqda, biroq suratni Telegram kanaliga jo'natish qanchalik to'g'ri? Xo'sh, maktab rahbari ushbu holatga qanday izoh beradi? Ota-onalarimdan bo'layotgan muammoni juda ham katta muammolarimiz yo'q edi. Bunaqa hozirgi chiqayotgan narsada men umuman haligi shokda bo'lib qoldim deydi, to'g'risini aytganda. Bunaqa narsa bo'lmagan. Qilganlari noto'g'ri bu. Hozir imini o'sha bolalarni rasmga olib turib qilgani noto'g'ri. Bu yerda men o'qituvchimni juda ham anaqa qilmayman, yonlarini olmayman, oldini olmayman. Bu noto'g'ri qilgan, rostdan deb aytaman. Bunda ota-ona bilan individual ishlash kerak edi. Ota-onani individual lichkasiga tashlanish kerak edi u narsa va ota-onani oldin gaplashib, ular bilan suhbatlashish kerak edi. Demak, birinchi bo'lib tushuntirish xatolarimiz ustozimizdan. U ota-onani chaqiramiz, u ota-onalardan uzr so'raymiz. Kelgusida bunaqa narsani takrorlanmasligini va o'sha Facebookdagi muammol anaqa muammolarga kirgan, nima qilganlarga o'zimizni fikrimizni bildiramiz. Bugungi axborot asrida zamonaviy texnologiyalar hayotimizning katta bir qismiga aylanmoqda. Har bir sohada raqamli iqtisodiyot, yuqori texnologiyalar bo'lsa, albatta faoliyat yuritish osonlashadi. Bu borada esa yangi tajriba, yangi loyihalar juda zarur. Ushbu maqsadlarni o'z ichiga olgan axborot texnologiyalari xalqaro forumi yoshlar uchun tajriba orttirish, malaka oshirish maydoniga aylandi. Sababi dunyoning 10 dan ortiq mamlakatidan bir necha mutaxassislar blockchain, marketing, investitsiyalar va raqamli ta'lim haqidagi ma'ruzalar bilan chiqishdi. Batafsil navbatdagi lavhamizda. Turli sohalarda axborot texnologiyalaridan foydalanish tobora kengayib bormoqda. Bu esa IT mutaxassislarining xizmatiga bo'lgan talabning ortib borayotganidan darak beradi. Tadbirda so'z olganlar ham ushbu fikrlarni aytishar ekan, forum bir tomondan sohaga qiziquvchilar sonining oshishiga xizmat qilishini ta'kidlab o'tishdi. Forumdan ko'zlangan maqsad esa IT sohasida faoliyat olib borayotgan yetuk mutaxassislar bilan fikr almashish va soha rivoji yo'lidagi loyihalarni qo'llab-quvvatlashdan iboratdir. Butun dunyoda mana shu blokchain texnologiyasidan foydalanish kundan-kunga rivojlanib bormoqda. Oddiygina Yaponiyani aytamizmi yoki qo'shni davlatlarni aytadigan bo'lsak, hattoki davlat xizmatlarida ham blokchainga o'tib borishmoqda. Bu esa blokchain texnologiyasi ishonch belgisi hisoblanadi. Bu texnologiyadan foydalanilganda tizimdagi rivojlanish, tizimdagi ma'lumotlarni saqlanishi bo'yicha tizim juda xavfsiz hisoblanadi va tizimni rivojlanishiga ham yordam beradi. Yangi davr dasturi davom etadi. Agrar sohada ta'lim olayotgan o'zbekistonlik talabalar 2007-yildan buyon Yevropa, xususan Germaniyaning qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan nufuzli korxonalarda amaliyot o'tab kelmoqdalar. 2018-yilga qadar bunday talabalar soni qariyb 100 nafarni tashkil qilgan bo'lsa, 2020-yildan boshlab bu ko'rsatkich 200 dan ortadi. Toshkent davlat agrar universitetida Yevropaning As Germany, Prax, Agro Impulse, Practicum for People va Internship kabi qator tashkilotlar bilan mazkur yo'nalishda shartnomalar imzolandi. Unga ko'ra, universitet va uning filiallarida tahsil olayotgan talabalar imtihon topshirib, 2020-yilda o'z amaliyotlarini Yevropa mamlakatlarida o'taydilar. Toshkent davlat agrar universiteti 2007-yilda talabalarning Yevropa mamlakatlarida amaliyot o'tashlari uchun o'zining dastlabki shartnomasini Germaniyaning Bavariya fermerlar uyushmasi bilan tuzgan. Bugungi kunga kelib ta'lim muassasasi hamkor tashkilotlarining soni ortib bormoqda. Men 10 yil oldin Germaniyaning Bavariya fermerlar uyushmasida faoliyat yuritardim. Bavariya qishloq xo'jaligiga ixtisoslashgan hudud bo'lib, u yerda 100 dan ortiq fermer xo'jaliklari faoliyat olib boradi. Ayrimlari chorvachilik, ayrimlari dehqonchilik va yana bir qismi o'rmon xo'jaligi bilan shug'ullanadi. Biz dastlab Toshkent davlat agrar universiteti bilan shartnoma imzolaganimizda 20-25 nafar talabani amaliyot uchun Bavariyaga olib borardik. O'zaro tushunmovchilik oqibatida muammolar ham yuzaga kelib qolardi. Bugungi kunda Germaniyada o'zbek talabalarining amaliyot o'tashlari bilan shug'ullanadi. Tashkilotlar va u yerga ketayotgan yoshlar soni ham bir necha barobarga oshdi. Toshkent davlat agrar universiteti va filiallari hamda Germaniyaning qator nufuzli tashkilotlari o'rtasida talabalarni xorijga yuborish uchun shartnomalar imzolashga bag'ishlangan yig'ilish davomida amaliyot bilan bog'liq shart-sharoitlar, Germaniyadagi faoliyat davomida qanday jihatlarga e'tibor qaratilishi yig'ilganlarga tushuntirildi. O'tgan yil 50 dan ortiq talaba bizning 3 oylik va 6 oylik amaliyot dasturimiz bo'yicha borib amaliyot o'tab kelishdi va bu yil 100 dan ortiq talabani ushbu filiallardan qabul qildik. Imtihon talablari nemis tili bilimi va universitetning 2-3 kurslarida
bo'lishlari shart. Konferensiya davomida amaliyot o'tib qaytgan talabalar tomonidan Germaniyada olib borilgan ishlar bilan bog'liq prezentatsiyalar namoyish etildi. Amaliyotni muvaffaqiyatli o'tagan talabalarga sertifikatlar topshirildi. Shu yilning aprel oyidan boshlab Germaniya hududida 7 oy vaqt davomida o'z amaliyot jarayonimni bajardim. Tajriba maydonida bug'doyoshlar hamda xops o'simligini navini sinadik. Xops o'simligiga tegishli bo'lgan Galileo navi O'zbekiston hududida biz bilamizki 12 sentargacha olish mumkin. 1 gektarda. 1 gektarda. Germaniya hududida esa bu miqdor 28 sentargacha yetib bordi va Andijon hududiga borib, fermerlar bilan kelishilgan holda shu tajribani u yerda ham qo'llab ko'rmoqchimiz. Tadbir doirasida Samarqand veterinariya meditsinasi institutining Toshkent filiali ham germaniyalik hamkorlar bilan shartnoma imzoladi. Filial yangi ochilib tashkil bo'lganiga qaramay, biz o'sha oldindan memorandum tuzib, bu rejalarimizda aniq yo'nalish kesimida qaysi fermerda qaysi sohada amaliyot o'tashini kelishib oldik. Ta'kidlash lozimki, Toshkent davlat agrar universiteti hozirga qadar xorijning ko'plab nufuzli oliy o'quv yurtlari bilan qishloq xo'jaligi tizimida bilimli va salohiyatli mutaxassislarni tayyorlashga doir hamkorlik shartnomalari imzolagan. Ta'lim muassasasi kelgusida bunday ishlar ko'lamini yanada rivojlantirishni rejalashtirmoqda. Mamlakatning ijtimoiy va iqtisodiy rivojlanishida muhim hisoblangan ko'plab yo'nalishlar bo'lgani kabi, uning kushandasi inqiroziga sabab bo'luvchi omillar ham talaygina. Ta'magirlik, poraxo'rlik. Ishimizni tezroq bitkazish yilinchida yoxud o'rnatilgan tartibdagi qonun-qoidaga amal qilmasligimiz oqibatida korrupsiyaning tomir ochishiga o'zimiz sababchi bo'lamiz. Demak, korrupsiyaga qarshi kurashda faqat tegishli idoralar emas, balki barcha, har birimiz mas'ulimiz. O'zbekiston davlat jismoniy tarbiya va sport universitetida ta'lim muassasalarida korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashish mavzusida tadbir bo'lib o'tdi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Bugungi kunda korrupsiya muammosi butun dunyo mamlakatlari taraqqiyotiga xavf solayotgan illatlardan hisoblanadi. Shu bois hozirda barcha davlatlar jinoyatning ushbu turiga qarshi kurashda keng ko'lamli ishlarni amalga oshirmoqda. Xususan yurtimizda ham korrupsiyaga qarshi kurashishning asosiy tartib-tamoyillari qator qonunlarimiz hamda tegishli qonunosti hujjatlarida belgilab berilgan. Muloqot davomida ta'lim muassasalarida korrupsiyaning oldini olish va unga qarshi kurashishning ma'naviy-ma'rifiy asoslari xususida so'z bordi. Shuningdek, korrupsiya illati boshqa mintaqalarda qay darajada ekanligi haqida ham ma'lumotlar berildi. Bugungi tadbirda ko'plab ma'ruzachilarimiz bizlarga kerakli ma'lumotlarni berib o'tishdi. Bunda o'sha Yevropa hamda Osiyo mamlakatlarida ro'y berayotgan korrupsion harakatlar hamda O'zbekistondagi korrupsion harakatlarga tegishli ma'lumotlar berildi. Berilgan bu statistik ma'lumotlardan biz talabalar o'zimizga kerakli xulosalarni chiqardik. Chunki korrupsiya yo'lining oxiri yo'q, qisqa yo'lligini, bizning kelajagimizga salbiy ta'sir ko'rsatuvchi yo'l ekanligini biz yana bir bor anglab yetdik. Bilamizki, har qanday jinoyat zamirida bilimsiz qonunlar va o'z huquqlarini yaxshi bilmaslik yotadi. Shu sababli uchrashuvda kadrlar tizimini yanada takomillashtirish, unga malakali, boy hayotiy tajribaga ega bo'lgan mutaxassislarni jalb etish, sohaning inson huquq va erkinliklarini himoya qilishdagi ahamiyatini kuchaytirish yuzasidan taklif va tavsiyalar ishlab chiqildi. Laylo Hasan va Asror Ibrohimov, yoshlar. Ota-bobolarimiz daraxt ekish, bog'roq yaratishni savob ish deb bilishgan. Bir tup mevali daraxt ekkan kishining ikki dunyosi obod bo'ladi degan naql ham bejiz aytilmagan. Poytaxtimizda o'tkazilgan daraxt ekish aksiyasidan muxbirimiz reportaji. Ko'chat o'tkazish eng ezgu amallardan biri, chunki ekilgan daraxt nafaqat egasiga, balki uning avlodlari, qolaversa jamiyat uchun katta foyda keltiradi. O'zbekiston Respublikasi Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi hamda jamoatchilik vakillari hamkorligida o'tkazilgan daraxt ekish aksiyasida ishtirokchilar 100 dan ortiq ko'p yillik daraxtlar ko'chatlarini o'tkazishdi. Ko'pchilik ijtimoiy tarmoqlarda o'qib kelishdi. Nima desam, kun xursandmiz, bizani shunchalik bu inisiativamizni odamlar qo'llab-quvvatladi, demak bu degani tabiatga bo'lgan munosabatga ko'pchilik befarq emas. Ushbu aksiyada talabalar ham ishtirok etyapti. Assalomu alaykum, xormang. Assalomu alaykum. Bu aksiya haqida qayerdan eshitdingiz va fikringiz qanaqa? Universitetda eshitdik, birinchilardan bo'lib qiziqib keldik. Juda ham qiziqarli aksiya bo'lyapti. Maslahat beraman. O'z hissamni qo'shyapman. 10 yillar o'tar, 20 yillar o'tar, kelgusi avlodga bu o'z foydasini ko'rsatadi. Albatta ko'rsatadi. Mashinalar sonining ortishi hamda turli korxonalar barpo etilishi bir tomondan rivojlanish belgisi hisoblansa, ikkinchi tomondan ulardan chiqayotgan zaharli gazlar atrof-muhit ekologiyasiga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Bu kabi aksiyalar esa mamlakatimiz florasining yaxshilanishiga o'zining ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. Azizbek Qodirov, Asror Ibrohimov, yoshlar.
Dasturimizda sport yangiliklari. O'zbekistonlik sportchilarning Tokio mezbonlik qiladigan Olimpiya o'yinlari uchun qo'lga kiritgan litsenziyalari soni 14 taga yetdi. Ya'ni kuni kecha velosport ustamiz Murodjon Xolmurodov ham 4 yillikning eng nufuzli musobaqasida ishtirok etishi aniq bo'ldi. Hamyurtimiz aprel oyida Toshkentda o'tkazilgan veloshosse bo'yicha Osiyo chempionatida 5-chi o'rinni qo'lga kiritgan edi. Aynan ushbu natija sportchimizga Tokio Olimpiadasi litsenziyasini taqdim etdi. Murodjon Xolmurodov 2012 yili London shahri mezbonlik qilgan Olimpiya o'yinlarida ham ishtirok etgandi. Shu kunlarda Birlashgan Arab Amirliklarida Dubai Cup futbol musobaqasi o'tkazilmoqda. O'zbekiston Olimpiya terma jamoasi 2-chi o'yinda ham g'alaba qozona olmadi. Bu safar futbolchilarimiz Iordaniya Olimpiya terma jamoasi bilan 1-1 hisobini qayd etdi. Vaholanki vakillarimiz Jasur Yaxshiboyevning golidan so'ng hisobda oldinga chiqib olgandi. Mazkur turnir futbolchilarimizga kelasi yili Tailandda o'tkaziladigan Osiyo chempionatiga o'ziga xos tayyorgarlik vazifasini o'tab beradi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz ana shulardan iborat edi. Dasturimizdan so'ng estrada xonandasi Shohrux xonning konsert dasturi e'tiboringizga havola qilinadi. Yoshlardan uzoqlashmang, xayr. Omon bo'ling.